Assalomu alaykum. Men psixolog Nilfar Yusupovaman. Sizler bilan qo'yibona yuz ko'rishib turganimdan bag'oyat baxtiyorman. Bugungi mavzuyimiz tasavvur haqida. Mana yoshligimizda eshitganmiz, biron bir narsani xayol sursak yoki biron bir o'zimizning fikrlarimizni, fantaziyalarimizni gapirsak, kattalar namuncha ko'p fantaziyaga berilasan, bu bo'lmaydigan narsa-ku, deb bizani qo'rquv ostiga o'zlari bilmagan holda ong ostimizga solib qo'yishgan. O'shaning uchun ham hayotimizda biron bir maqsadni yoki biron bir ishni qilishdan oldin bizda albatta qo'rquvlar paydo bo'ladi, bizda ikkilanishlar paydo bo'ladi. Agar bundoq qilsak biz zarar ko'rsakchi, bundoq qilmasak zarar ko'rmasakchi, hech bo'lmasa tinch o'tiramiz-ku degan bizda shunaqa fikrlar bo'ladi. Bu fikrlar bizni faqatgina oldinga yurishga emas, o'rtada yurishga, orqaga yoki oldinga sal-sal bitta-bitta qadam qo'yishga to'g'rilaydi, lekin biz o'zimiz hayotimiz borasida bir kattaroq biron bir narsalar qila olmaymiz. Hozirgi kunda ko'pchilik mana bilasizlar, o'zini hayotida kerak bo'lmagan yangiliklar va har xil narsalarga o'ch va ularni juda yaxshi bilishadi. Misol uchun, hozir juda ko'pchilik yoshlardan siz so'rang, qaysi mashhur qo'shiqchi qachon turmushga chiqdi yoki qachon farzandli bo'ldi yoki uning kiygan kiyimi yoki uning yangi chiqqan klipi yoki uning qachon qanaqa ovqatni tayyorladi va yoki qanday uyda yoki mashhur aktyorlar, aktrisalar yoki mashhur qo'shiqchilarning hayotini yaxshi bilishadi yoki bo'lmasam ularning qanday ranglar yoqishi, qanday mevalarni yeyishigacha ham biladiganlar bor. Bu rostdan ham bor. Biz bir gaplashamiz. Lekin o'zlaridan sizga nima yoqadi, siz nimani xohlaysiz desangiz, ko'pchilik bilmaydi. Lekin mashhurlarga havas qilishadi. Mashhurlar ham tinmay ishlashgan va shu holatga kelgan. Ular uxlamasdan ishlashgan, uxlamasdan tunlar bilan ishlashgan. Lekin ular faqatgina mashhurlar hayotiga qarab emas, o'zini ustida ishlagani uchun ham mashhur. Yaxshilar. Mashhurlar hayotiga qarab o'tirganingiz bilan sizda unaqa narsa bo'lmaydi. Siz ko'ring, fikr qiling. Agar xursand bo'ling, shunaqa yutuqlarga erishdi. Sizning davlatingizdan shunaqa yaxshi mashhur sportchi, mashhur qo'shiqchi, mashhur aktrisa, aktyorlar chiqishdi. Bu juda ham zo'r, juda ham chiroyli O'zbekistonning yuzi-ku. Bo'ldi, shuni bildingiz. Lekin o'zingizga savol bering. Men nimani xohlayman? Men qaysi sohada o'zimni masalan, sizni mashhur bo'lishingiz shart emas. Mashhur bo'lmasdan turib ham jamiyatga, o'zini oila a'zolariga juda ham kattadan katta foydalari tegayotganlar juda ham ko'p. Faqat ular qo'shtirnoq ichida, ular o'zini nima bo'lishini, tanilishini istashmaydi. Ular o'zi yoqtirgan ishini qilib, mazza qilib yashab yurishibdi. Ularga hech narsa keraksiz yangiliklar kerak emas. Ular biznes bo'yichami biznesini yaxshi biladi. Ular sport bo'yichami sportini yaxshi biladi. Ularga hech qanaqa qizig'i yo'q. Qanaqadir birovlarning necha pul topishi, birovlarning qancha pul yutqazishi, birovlarning nojo'ya gaplari, birovlarga masalan podpisatsiya qilish yoki like bosish uchun ular umrlarini ba'zi birlarga nisbatan zoyi ketkazishmaydi. Endi mana yaqinda bu bo'lgan yangilik, olimlar bir narsani tajriba qilishdi. Men yuqorida gapni nimadan oldim? Tasavvur va fantaziya o'zimizning tilda gapirdim. Olimlarning tadqiqotlariga ko'ra, bir guruh mana o'sha guruhni olib, guruh bilan gaplashildi. Ular basketbolni to'pni setkaga tushirib, basketbol o'ynaydigan guruh. Ularga shu shartni qo'yishdiki, bu albatta tajriba, tadqiqot. Ularni 3 guruhga bo'lishdi. Birinchisi A guruh, ikkinchisi B guruh, uchinchisi C guruh. Ularda berilgan uyga vazifalar har xil, lekin imtihon bir kunda bo'ladi. Qanday bo'ldi? Mana berilgan uyga vazifalar. A guruhiga aytildiki, uyga vazifa 30 kun davomida shu maydonchaga kelib, sport maydonchasiga kelib, 1 soatdan kuniga to'pni setkaga tushirishni mashq qilasizlar. Yetadi. Ikkinchi B guruhiga sizlar mashq qilasizlar 30 kun mobaynida 1 soatdan. Lekin uyda o'zingizlar odamlardan xoli joyda 1 soatda kallada mashq qilasizlar.
kallada tasavvur qilasizlar, ong ostida tasavvur qilasizlar, to'pni setkaga tushirayotganingizni tasavvur qilasizlar. Uchinchisi C guruhiga, sizlar hech narsa qilmaysizlar. Sizlar imtihon kuni kelasizlar, qolgan o'zingizni kerakli ishlaringiz, o'qishlaringiz bo'lsa bemalol qovuringlar. Imtihon kuni e'lon qilindi. Albatta 30 kun o'tdi. 30 kun mobaynida A guruh kuniga bir martadan borib 1 soatdan to'pni setkaga tushirishni mashq qilishdi. Ikkinchisi B guruh, ular uyda o'tirgan holda yoki boshqa bir joyda bo'sh holida, odamlardan xoli joyda uni tasavvur qilishdi. Tasavvurini juda ham aniq va tiniq qilib, xuddi o'sha to'pni setkaga tashlashni tasavvur qilishdi va tushganini his qilishdi. Ularga mashq shunaqa mashq berilgan endi. Uchinchisiga C guruhiga bo'lsa, ular hech narsa qilmadi, xohlasa televizor ko'rishdi, xohlasa kino, xohlasa serial, xohlasa u bu joyga borib, o'rtoqlari bilan uchrashdi. Yoki onlayn internet bo'lib, o'zlarini yoqtirgan narsalarni ko'rishdi xolos. Imtihon kuni keldi. Imtihondan olingan natijalar olimlarni hayratga soldi. Rostdan ham A guruhi har kuni mashq qilgani uchun uning yutug'i 24% ga chiqdi. Chunki har kuni 1 soatdan mashq qilish, bu tanani o'rgatish, o'sha refleksga, o'sha harakatlarga o'rgatish albatta bu yutuqli bo'ladi. 24% darajasiga chiqdi. Ikkinchisi B guruh. B guruh ular kallasida ong ostida mashq qilishdi. Ong ostida tasavvur qilishdi to'pni setkaga tushirishganini. Lekin ular 23% balandlikka chiqdi. Ular qo'lini ishlatmadi, oyog'ini ishlatmadi. 23% harakat qilib 1 soatda har kuni mashq qilgan bilan bor yo'g'i 1% farq. Olimlar hayratda qolishdi. Qanday qilib inson ongi shunchalik mo'jizaviy bo'lsa? Demak, tasavvurlar noto'g'ri bo'lgan. Tasavvurlar noto'g'riligi hisobiga imtihonlardan yiqilish, biron bir joyda biron bir gapni o'ylamasdan gapirib yuborish, hammasi tasavvurlar noto'g'ri bo'lgan. Uchinchisi esa hech narsa qilmagan guruh 0% ga erishdi. Chunki ular hech qanaqa mashq qilishmadi, kallasida ham, o'z qo'l oyoq harakatlarida ham ular 0% ga bo'ldi. Lekin qo'l harakatida mashq qilganlar bilan ong osti kallasini mashq qilganlar vaholanki juda ham bir-biriga yaqin va juda ham teng holatga kelib qoldi. Bu juda ham hayratlanarli. Bu nima degan? Masalan, siz mashhur tikuvchi bo'lmoqchisiz. Siz avvalo buni tasavvuringizda qiling. Tasavvuringizda har xil dizaynerlarni o'ylab toping va uni keyin qog'ozga tushiring. Sizning tasavvuringiz sizning hayotingizda reallashtiradi. Yaxshilab. Masalan, siz biznesmen bo'lmoqchisiz. Lekin sizda hozircha mablag' yo'q. Sizda masalan, mablag' qancha bo'lishi mumkin? Masalan, katta mablag'dan sirasi mana birdaniga odam qo'rqadi. Kichkina mablag'dan boshlang. Masalan, siz uchun katta bo'lib tuyulyapti o'sha mablag'. Masalan, hozir sizning qo'lingizga o'z-o'zidan 10 ming dollar bersa, bu siz uchun katta. Chunki hech qayerda bunaqa oylik yo'q 10 ming dollar O'zbekistonda. 10 ming dollar o'zimda bor deb hisoblang, cho'nchagimda bor va puxta rejalar tushishingiz mumkin. Yoki o'sha pulni bor deb ham tasavvur qiling. Qanday qilib ishlatgan bo'lar edingiz? Ana undan keyin ko'paytirsangiz bo'ladi. Birinchi ongni kengaytirish kerak va keyin katta-katta summalarga o'rganiladi. Birdaniga katta summani qo'yilsa, ong unga tayyor bo'lmaydi. Ozgina zagrujat qilishi qiyinroq bo'lib qoladi. O'shaning uchun birinchi o'zingiz katta deb bilgan pullarni ishlata oladigan pullar bilan boshlab kattalashtiring. Ong kengaytirish praktikasini men shu nimaga qo'yganman. Agar kuzatsangiz, eshitsangiz, ongni kengaytirish 10 tindan boshlangan. Katta summagacha gapirganman. Sekin-sekin miyani kengaytirib ochish uchun. Bu bilan nima demoqchimiz? Ongni rivojlantirsangiz, ongingiz kengayadi. Oddiy biron bir narsani biznesmen bo'lmoqchimisiz, biznesmen bo'lib qanday ishlar qilayotganingizni tasavvur qiling. Albatta, sidqidildan o'sha narsani yaxshi ko'ring. Tasavvurlar nega noto'g'ri? Tasavvurlarda, masalan, siz ertaga imtihon topshirgani borasiz, lekin imtihondan yiqilishi mumkin degan xayol bo'ladi sizda. Baribir bo'ladi, chunki doim bo'lib kelgan ota-onamizda ham ko'pchilikda albatta bizlarda ham xuddi shu holat bo'ladi. Tasavvurni siz to'liq qiling. Masalan, yana bir mashhur chempion sportchi bor. Men hozir ismini eslolmadim. Albatta, eslasam Telegramda yozib yuborishim mumkin.
u ham birinchi yutishini, birinchilikni olish uchun, oltin kubokka erish uchun u tasavvurida u rostdan birinchi bo'lib yetib kelgan marrada. Tasavvurida shuni mashq qilgan ko'proq. Uni tana organizmi kuch-quvvatga to'la, o'zini nimasiga yetadi. Lekin tasavvur to'liq bo'lmasa, u albatta g'olib bo'lmaydi. Tasavvurni, ya'ni ongni ko'proq ishlatsa, ong kengayadi va sizga keyingi rejalaringizga to'liq va muqarrar qarorlarni topib berishga yordam bo'ladi. Endi buni unutmang, gapimiz shu haqda edi. Ya'ni bu sizga oddiy shablon kabi qabul qilmang bu gapimiz. Rostdan ham bog'bon bo'lmoqchimisiz, tikuvchi bo'lmoqchimisiz, biznesmen bo'lmoqchimisiz yoki biron bir joyda narsa ishlab chiqarmoqchimisiz. Nimaki ish bo'lsa, qanaqa ish xohlasangiz, avvalo ongingiz ostida tasavvur qilib o'sha narsani tayyorgarlik ko'ring. U qo'rquv pardalarini yo'qotadi va sizga yo'l yo'riqlar ochadi. Aynan o'zingizni qiziqtirgan narsani tasavvur qiling va to'g'ri tasavvur qiling. Tasavvuringiz bu sizning tasavvuringiz. Ba'zi birlar masalan sizga bugun keling shuncha katta oylik beraman, sizni meni ko'taraman, mashhur qilaman deydi. Lekin ba'zi bir joyda gapida tura olmaydi. Keyin inson razochirovaniya, bu degani xafa bo'lish, ishonchsizlikka tushib qoladi. Agar siz bir o'zingiz ong ostida tasavvuringizni takomillashtirsangiz, kengaytirsangiz, siz agar biron nima, hatto ozgina foiz bo'yicha o'xshamay qolsa ham, siz hech kimdan xafa bo'lmaysiz, o'zingizdan ham. Chunki faqat birinchi tasavvurda qilasiz, keyin hayotga reallashtirasiz, yaxshilar. Shu bilan mavzuyimiz shu. Agar mabodo savollar bo'lsa, yangi ochilgan guruhimizga kirib, savolingizni berishingiz mumkin. Rahmat sizlarga e'tiboringiz uchun. Yaratganga hamdu sanolar bo'lsin. Sizga va bizga rahmatlar keltirsin inshaalloh. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar.